Pulga oynayapti mi? Bitta durra. Bitta bitta shu. Bitta san san. San bayla qo'y. Bahramash qo'l yaqin ishla. Boshqa bitta to'y. Bahramash qo'l yaqin ishla o'zingizda. Rus, kelin, non. Voy, bayla farsiz ham bayla olavering mana farqi nima? Bu yerga to'laverasiz. Bu o'qishda sandarcha. Qo'l chiqib ketadi. Mana bunda ishla. Mana bahramash ketadi meni ke, chiqib ketadi. Men eshitib ishlayman, bu ishlar mana. Men ishlar nimaydi? Siz nima farqi bayla olgan yildigida bayla qo'ring. Hayda, ishlasa ishla. Shu yo'l markazda olaman. Markazda. Yo'q, mana bel bu. Shuna ishla. To'xta, nimaga? Kim yiqilsa nima olib kelar? Bitta marta men ham tushaman deb o'zi keldi. Yiqilishi ko'ra jonga ham foyda birinchisi sinovga. Yo'q, bekor befoyda ish qilay kim bo'lsa ham naqi, bo'lmaydi u. Mana yo. Mana yo. Kim diya emmi? Bahram polvon bilan Sanjar jiyan, polvon. Yo'q, obitali. Ani? Yerga chap turasizmi? Lekin Sanjarjon chap qo'lasi siraz, Bahram. Chapkangni yechuya. Seni oldi yo. Ya! Ha, jiya! Sen yiqilding bo'ldi. Bo'ldi, yiqilding jiyan.